tabriklayin meni. Nima bilan tabrikli? Dadam 5000 dollar kartamga to'shayapti. 5000 dollar? Mhm. O'zi qakras 2000 dollar kerak edi. Qanday? O'zingi kerak u. Samanga 2000 dollar berib tur. Yo'q, bermayman. Aniq bermaysan? Yo'q. Aniq bermaysan? Aniq. Assalom. Mhm. Popona qizi? Mhm. Chomona qizi? Mhm. Kim bishirinasiz? Zotar. Popona qizim, chomona qizim, pop chalala tumo qizim. Mhm. Yukotoyu muzummo. Oyu. Qatar berasizmi? Toni muzum o'laydi o'zim. Onani tetim, popona qizim, chomona qizim. Changlamaldek.